Eng yaxshi lakaslar tilaymiz. O'tirish mana shunday barlik kirdimi shu o'qitmasi ishlab o'tirib, eng yaxshi kunlar shunday bo'laversin. Qarsak, qarsak. Assalomu alaykum sherigizlarga aziz mehmonlar. Mani do'stim bugun onamizni tug'ilgan kuni ekan. Bu biz uchun ham bayram. Tanijoning sog'i bo'lsin. Mana shu yerda qancha shirin tilaklar bo'lgan bo'lsa, tilaklarga qo'shilamiz. Xudo xolasa keyingi yil shunaqa baydam yubiley qilib berish bundan katta qilish nasib qilsin. Eng yomon o'tirganimiz shunday bo'lsin. Oramizda mehr oqibat yo'qolmasin. O'rtoqlarim baxt saodatini ko'rib yurish nasib qilsin sizga. Xudo xolasa hojlarga jo'natsin. Nima niyat qilgan bo'lsangiz niyatlaringizga yeting. Tilaklarga qo'shilgan holda hammamiz tabriklaymiz. Zuvaqat, to'g'ingiz qutlu bo'lsin. Har doim sog'-salomat yuring bizlar aldimizda. Amin. Ballar Eldar Sardar geldiğinde, Nevrak geldiğinde. Hemen. Çok tuhaflarınız kutlu olmasın Eylül Hoca. Adım size sağ salama çürüyor musun? Chiroyli kecha bo'ldi mana hammamiz yig'ilgan ekanmiz. Shu yaxshi tilaklarga ham men ham qo'shilaman. Ilohim keyingi yillar bundan ham o'qon bo'lsin. Amin. Xizmatda. Yoki kelaman Xudo xolasa. Xudo xolasa kelaman shu. Har doim shu xizmatlaringizda bo'ling. Amin. Yurib yugurib. Qancha xizmat qilsa ham kam bu. Endi shunday ham bir bir. Endi nima deydi ana bu? Jigar deydi-yu, jigar degan narsa. Baribir o'zimizni jigarlaga